Assalomu alaykum, sizlar bilan Boz PUBG kanali. Bugun sizlar bilan 120 FPS qilish va aimbot shunaqa o'xshagan cheatlar qilishni o'rganamiz. Bu videoda ko'p hammaga kerakli bo'ladi deb o'ylayman. 120 FPS va aimbot hammasi ishlaydi. Shunda nastroykada ham ko'rishingiz mumkin. Ultra ekstremalniy lobbida 90 FPS chiqarib beradi bemalol. O'zim ishlataman, 1 yildan beri asosiy akkauntimda o'ynayman. Bemalol o'zlarini xususiy akkauntda o'ynasanglar bo'ladi. Bo'lmasam gapni ko'paytirmasdan cheatni o'rnatishni o'rganamiz. Qani ketdik. Birinchi o'rinda Telegram kanalimizga kirib olamiz. Postga Boz PUBG deb yozamiz. Boz PUBG bu bugun Boz deb yozamiz, adashib ketdimiz. Bir deb yozamiz, birinchi chiqqan kanalga kiramiz. Bu yerda men fayl tashlab qo'yganman. Shu faylni yuklaysizlar, PUBG'ni o'chirib tashlab, keyin mana bu kod orqali kirasizlar. Sizlar kirgan paytlarda parol so'raydi. Shu kod orqali shuni yozsanglar kiradi. Birinchi PUBG'ni o'chirib tashlab, buni qaytadan tortishingiz kerak bo'ladi. Bo'lmasam ochmaydi u. Oldingi PUBG'ni o'chirib, qaytadan tortishimiz kerak bo'ladi. Shundagina ishlaydi. Mana hozir PUBG'ga kiramiz. Sizlarga qanday nima chiqishini ko'rsatishim mumkin. Mana PUBG'ga o'chirib yuborib qaytadan tortganman uni. Play Marketdagi bo'lmaydi. O'chirib tashlaysizlar. Tortgandan keyin hozir ekranda parol so'raydi sizlardan. Uni kopirovat qilib olgan bo'lishlar kerak. Hozir Telegram parolni kopirovat qilib olamiz. Boyangi boyangi bergan kanalga tashlab qo'ygan parolimiz bor, o'shani kopirovat qilib olib PUBG'ga qaytib kiramizda boyangi place degan joyiga bosamiz. Place degan joyiga bosganimizdan keyin o'zi paydo bo'ladi. Keyin narigi tugmachani bosamiz. Narigi tugmachani bosgandan keyin mana shu oyna chiqadi bizda. Hozir sal menda bug bo'lyapti, qizarib qoldi. Mana to'g'ri bo'ldi endi. Mana shu yerda mana shu hamma narsalar aimbot, shunga o'xshash narsalar bor. Bu joyda ishlaydi, iPad rejim, FPS, shunga o'xshagan narsalar hammasi bor. Bemalol otgan paytlaring o'zi uchun o'qib borib tegadigan narsalar ham bor, botlar. Lekin bitta narsa botni ko'rsatmaydi, odamni ko'rsatadi. Qo'lda nima qurol borligicha 2gacha ko'rsatib beradi. Mana nastroykada chiqadi, bemalol 120 FPS. Liboy telefonda chiqadi, lobbida 90. Короче, maza qilib o'ynasanglar bo'ladi. Bu Bezban o'zim mana asosiy akkauntimda o'ynayapman. Hech narsa bo'lgani yo'q. Sizlar bilan Boz PUBG kanali bo'ldi. Videomiz rivoji uchun like, comment, post qo'yishni unutmanglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan-da ko'p videolar hali oldinda. Videoga like bosib, esdan chiqmasin. Sizlar bilan Boz PUBG bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.